Hop. Birorta shaklni chizganimizdan keyin rangini o'zgartirish juda oson. Mana mashhur mana shakli, deylik chizib bo'lganimizdan keyin mana select tool bilan tanlasak, mana shuna holatda tanlanadi. Agar direct selection tool bilan tanlaydigan bo'lsak, mana har bitta uchiga o'zgartirish kiritsak bo'ladi, mana tanlab. Daje mana bu yerda uchini radius bersak bo'ladi uchiga bunaqa qilib. Qayirib tashlasak bo'ladi. Ko'ryapsizmi mana mana shunaqa qilib. Xohlaganimizcha. Yoki mana bitta o'sha radius bermoqchi bo'lgan uchini tanlaymiz. Videoga olmayapman ekan, uzr. Esimdan chiqdi hozir boshidan. Qulog'imga taxtim qo'yib. Ey, bosgan ekanman. Mana shu gapni yo'qdeb hisoblaysizlar deydi. Ha, esimdan chiqib qoldi. Xo'p, qaranglar mana mana bu nuqtasini tanladim. Nuqtasini nima nuqta tanladim desa, mana mana ichida nuqta turibdi-yu, e'tibor beryapsizmi? Ya'niki radius berayotgan nuqta. Mana shuni tanlab oldimda corners degan mana bu yerda tepada tugma chiqadi. Leaf corners. Ya'niki tanlab olgan cornerimga, misol uchun bu yerda o'zimiz aniq o'lcham bersak bo'ladi. Misol uchun 3 pikselda radius beraman mana mana shu yerga. Bu yerga misol uchun alohida misol uchun bu yerga 10 qilib turib bersak bo'ladi misol. Mana bitta o'zini shundoq tanlab oldim bosib. Mana bu yerga misol uchun 10 berdim. Mana tepasiga 10, bu yerga 3 shunaqa qilib turib alohida-alohida bersak ham bo'ladi yoki birdaniga hammasiga ham berib tashlasak bo'ladi mana. Birdaniga hammasiga qanaqa qilib beriladi desa, shundoq ushlab turib bosmasdan birdaniga tortsak hammasiga berib yuboradi mana. Najot ta'lim sizni motion grafika va video montaj kurslariga taklif etadi. Ushbu kurslarda siz Adobe After Effects va Adobe Premiere Pro dasturlari orqali video montaj asoslari, video montajda materiallarni kesish, kadrlarni to'g'ri joylashtirish, ovoz bilan tasvirni moslashtirish, maxsus effektlardan foydalanish, motion grafikali video tayyorlash, sohaga oid bo'lgan asosiy va muhim ma'lumotlarni o'rganasiz va amaliyotda qo'llaysiz. Kursni muvaffaqiyatli tamomlaganingizdan so'ng sizga sertifikat beriladi. Eng yaxshi o'quvchilar ishga taklif etiladi. Telefon 99 828 0011. Har tarafiga. Yoki deylik faqat ikkita tarafiga bermoqchi bo'lsak, mana bitta bu yog'ini bosib shift bilan tepasini ham qo'shib bosib olaman. Keyin mana faqat mana shu ikkita mana tepasi bilan pastiga berdi. Ko'rdinga? Xo'p, endi rangga bo'yamoqchi bo'lsak nima qilamiz desa, shaklni o'zi tanlab turgan vaqtida mana mana bu yerda fill qismiga o'tib, shundoq rangini o'zgartiradigan bo'lsak, avtomatik rangi o'zgaraveradi. Shundoq, mana mana shu yerda o'zida. Faqat shakl tanlangan bo'lishi kerak. Keyin Shift X ni bosadigan bo'lsak, rangni nimaga beradi? Stroke ga beradi, ichini rangsiz holatga o'tkazib qo'yadi. Nimaga desa, chunki fill boya rangsiz holatda turuvdi, mana bunaqa. Bu ustiga chiziq oq qilib turib ustiga chiziq chizgani rangi yo'q degani. Tushundingizmi mana shu joyni? Shift X bosadigan bo'lsa yana joy almashyapti. Xo'p, ana endi mana filiga ham, stroke ham rang berib yuborsak bo'laveradi. Mana misol uchun filiga bunaqa rang berdim, stroke esa qorada turibdi. Strokeni o'chirmoqchi bo'lsak, ustiga bir marta bosamiz, bu tepaga chiqadi. Keyin mana bu yerda none degan tugma bor, pastda mana ko'ryapsizmi? Oq qilib turib ustiga chiziq chizgan. Shuni bossak, strokeni olib tashlaydi. Tushundingizmi? Xo'p, endi bo'yashga taalluqli narsalar. Endi bunda nima qilingan? Mana mana bunda stroke chiqarilgan, bildingizmi? Misol uchun mana bu chizib olinganda atrofiga stroke berib qo'ygan. Ko'rdingizmi? Ichini filini rangi mana bunaqa siyoh rang berilgan, strokeni rangi oq. Ana fonini aytayapman, to'rt fonini nazar tutayapman. Tushunyapsizmi hammamiz? Xo'p, endi yana bitta narsa sizlarga aytishim kerak. Mana shu strokni ichidan tashqarisidan qiladigan narsalar bor edi, eslasangiz. Shunaqa narsalar haqida gaplashgandik. Qalinligini bilamiz. Mana mana bu yoqdan ko'tarib ketaveramiz strokni. Endi stroke degan qismi bor. Mana mana bu yerda stroke degan bo'lim alohida yonida chiqadi yoki windowga o'tib strokni topsalang bo'ladi bu yoqda. Mana stroke. Bitta bosadigan bo'lsak, och baqa o'rnatib qo'yilgan ekan. Mana mana bu yoqdan chiqyapti. Endi ichidan tashqarisidan qiladigan narsani bilamiz. Align stroke mana misol uchun mana center bo'lgan ekan. Mana bu tashqarisi ichidan ekan. Mana ichiga kirdi, ko'rdingizmi? Mana bu tashqarisidan kerak bo'lsa. Bu narsalarni bilamiz yana. Mana bu qirralarni misol uchun uchini aylantirmoqchi bo'lsak, mana bunaqa qilib turib aylantiramiz yoki qirrali qilamiz yoki mana bunaqa kesilgan holatda har xil qilib tashlasak bo'ladi. Bu narsalarni yaxshi tanishsizlar Photoshop bilan. Xo'p. Qisqasini aytganda dashni ham bilamiz. Photoshopda ham ko'rgandik dashlarni nimaligini. Bilamiz-a mana bu dashlarni hammasini.
Ha, tushunganmiz. Yana baribir praktika davomida ko'rib ketaveramiz. Buni sal tezroq o'tamiz. Xudo xolasi Illustrator reja qilyapmiz 10 ta darsda tugatish. Ba'zi mavzular bo'ladi, sal chuqurroq bo'lib qolsa, ko'proq ham bo'lishi mumkin, lekin taxminim bo'yicha bir 10 ta darsda oladi. Xudo xolasi. Xo'p. Demak, nima qilishni tushundik, davom etamiz prosesni.